Selamünaleyküm. Ne? Kengi, yani bugünkü derste yetip geldik. Bugünkü derste de seken seken kengi instrumentlerine başlayımıza, yani atrezikten kengi instrumentimize primaya. Bu instrument iki tamanını ahırıyor. Yani biz kendisini çizanı çizimize mümkün, yani çeksiz çizanı çizimize mümkün. Öne misal için tanemize iki tane nokta arkalı, yani birinci nokta koyamız, kendi yönelisini koyup ikinci noktanı koyamız. Escape yardımıyla tüketemiz. Bu nokta kançalık iş holatimiz ani kichraytirmaylik, kattalashtirmaylik. Bu chizig'ni oxiri yo'q ikki tomonga ham. Endi bir xilla tushunmasligi mumkin. Ya'ni mana boshida tushunmaganman nimaga kerak. Lekin sekin sekin bu programmani o'rganib shu xulosaga keldimki, ya'ni chizmachilikda ham bu chiziq juda ham asqotadi. Yani bu chiziq yordamchi chiziq sifatida ishlatilishi mumkin. Mana misol uchun biza agar bitta planni chizayotgan bo'lsak, bu planda o'q chiziqlar bo'ladi. Fasadda o'q chiziqlar bo'ladi. Mana shu chiziqlarda qo'llanilishi mumkin. Yoki biza planni chizib bo'ldik. Endi razmerlarni qo'yishimiz kerak. Yani hali razmer qo'yishni ham o'tamiz. Razmerlarni qo'yishimiz kerak. Ya'ni razmer qo'yayotganimizda bu razmerlar hammasi bir chiziqda yotishi kerak. Mana shunaqa payt shu chiziqdan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni razmerlarni bir tekis, chiroyli ko'rinishda qo'yishimiz uchun. Lekin undan oldin bu chiziqdan foydalanishni o'rganib olishimiz kerak. Uni inchun tanlaymiz. Tanlagandan keyin biz ikkita nuqta qo'yotdik. İkkita nuqtani biz birinchi usul yordamida, ya'ni x koordinatasi yordamida, y koordinatasi yordamida chizishimiz mumkin. Ya'ni birinchi usulni eslaymiz. Birinchi usulda bir nuqta qo'yish uchun x koordinatasini, virguldan keyin y koordinatasini yozayotgan edik. Misol uchun mana 10, virgul 10. Enter. Mana bizga 10 ga 10 bo'lgan koordinatada, ya'ni koordinatasi x bo'yicha 10, y bo'yicha 10 ga teng bo'lgan nuqtani qo'yib berdi. Endi ikkinchi nuqtani qo'yamiz. Ikkinchi nuqta aytaylik x bo'yicha 20. Ya'ni birinchi nuqta kiritganimizdan keyin ikkinchi nuqtani ketma-ketiga kiritishimiz mumkin. Ya'ni x bo'yicha 20, virgul y bo'yicha yana o'sha 10. Mana bizda to'g'ri gorizontal chiziq hosil bo'ldi. Escape yordamida tugatamiz. Bizda keyingi nuqtamizni qo'yishni so'rayapti. Birinchi nuqta, boshlang'ich nuqta faqat bir marta qo'yiladi. Keyingi nuqta, ya'ni keyingi nuqtalar, yo'nalishlar ketma-ketiga, ya'ni birinchi yo'nalish qo'ydim. Endi ikkinchi yo'nalishni qo'yish uchun, misol uchun x bo'yicha 10, y bo'yicha 0 qiymatni berishim mumkin. Va menda gorizont, vertikal chiziq chizib beradi. Endi instrument tugatamiz escape yordamida. Endi sizlar bu usuldan ham foydalanishingiz mumkin, lekin maslahat bermasdim, chunki bu usul juda ham cho'zilib ketadi, ko'p vaqtingizni yo'qotasizlar. Shuning uchun bu usul bo'lmaydi. Endi boshqa usuli, osonroq usuli qanaqa? Instrumentni tanlaymiz, ahamiyat bersak. Bu yoqda komandalar bor, ya'ni ichki komandalari. Bu yoqdan hamma komandalarni ko'rib chiqmaymiz, chunki hamma komandalar bizga asqotmaydi. Chunki AutoCAD bu judayam keng qamrovli programma, buni faqat arxitektorlar yoki chizmachilar, chizmachilik bilan shug'ullanuvchi odamlar ishlatmaydi.
Bunu dizayn sohasida ishlatishadi yoki da karta chizish yoki da elektron sxemalarni chizish bundan tashqari mashina bo'ladimi yoki da texnicheskiy ya'ni mashina yoki da aytaylik qanaqadir texnika shularni chizmalarini chizishda qo'llashadi. Shuning uchun bizaga AutoCAD'ni hamma nastroykalari kerak emas. Bizaga faqat asosiysi kerak. Hamma nastroykasini ko'rsatib berardim, lekin bu birinchidan juda ko'p vaqtni egallaydi. Ikkinchidan sizlarga, ya'ni sizlarni miyangizga kerak emas informatsiyani, kerak emas axborotni yig'adi. Bu o'z o'rnida sizlarni juda ham adashtiradi. Shuning uchun men sizlarga faqat kerakli bo'lgan, ya'ni shu bilimlarni egallab sizlar xohlagan chizmani chizishinglar mumkin hamda judayam tez. Shuning uchun yana takrorlab aytaman, hamma ichki komandalarni ko'rib chiqmaymiz. Bu faqat bu instrumentga tegishli emas, boshqa instrumentlarda ham xuddi shunaqa. Agar endi sizlar buni o'rganmoqchi bo'lsanglar, agar bilmoqchi bo'lsanglar, bemalol o'zinglarni savolinglarni, o'zinglarni xatinglarni mana pochtamga yuborishinglar mumkin. Pochtam diskda bor, diskda qoldiraman. Shu diskdan topishinglar mumkin. Endi darsimizga qaytaylik. Instrumentni tanladik. Instrumentni ichki komandalari bor. O'zinglarni e'tiboringlarni mana bu gorizontal просто gor deb yozib qo'ygan. Bu gorizontal qisqartirilgan gorizontaldan olingan hamda ver vertikal. Mana shu ikkita ichki komandaga e'tiboringlarni qaratishingizni so'rayman. Bu bizga hozir juda ham asqotadi. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, men aytib o'tgandim. Hamma komandada har doim katta harfi mavjud, ya'ni G, V, U, B, O va hokazo. Shuning uchun biz bu komandani amalga oshirish uchun faqat G harfini terishimiz kerak. Rus klaviaturasiga o'tamiz, G harfini teramiz. Mana G harfini terdim. Endi enter bosamiz. Ana endi ko'rib turganingizdek, bizda chiziq paydo bo'ldi, gorizontal. Bu degani biz faqat bir nuqtani qo'yish, ya'ni bir nuqtani belgilash orqali bizda avtomat holatda faqat gorizontal chiziqlar hosil bo'ladi. Bu juda ham udobni usul. Endi boshlaymiz. Faqat bizga faqatgina bitta nuqtani koordinatasi yetadi. Chunki ikkinchi nuqtani koordinatasi yo'nalishida. Bizda yo'nalishi aniq, ya'ni faqat gorizontal, shuning uchun bitta nuqtani koordinatasi yetadi. Mana endi koordinatani kiritirik. 0 ga. Так. 0 ga virgul. Rus klaviaturasida virgul bu. Klaviaturani o'ng tarafida kalkulyatorga mo'ljallangan qismida nuqta bor. Tegida del deb yozib qo'ygan. Ana shu klavish rus klaviaturasida virgul vazifasini bajaradi yoki da shift so'roq, ya'ni strelkalarga yaqin joydagi shiftda, ya'ni o'ng tarafdagi shift yonida so'roq belgisi bor. Shift hamda so'roqni bossak, bizda virgul, mana hozir bosdim, virgulni qo'yib berdi. O'zingizga qaranglar, qaysi usuldan foydalanasizlar. Birinchi nuqtani qo'yamiz, 0 ga 0, ya'ni birinchi usuldan foydalanaman. 0 ga 0 x ni koordinatasi 0, y ni koordinatasi 0. Enter bosaman. Mana menga birinchi chizig'imni chizib berdi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, x chizig'ida yotibdi. To'ppa to'g'ri chizib berdi. Endi bemalol keyingi kiritadigan koordinatamiz, ya'ni biz hech qanaqa boshqa amal qilmaymiz, ya'ni birinchi koordinatani kiritib enter, undan keyin ikkinchi koordinatani kiritishimiz mumkin. Ikkinchi koordinata aytaylik x ga nisbatan 10,
y'ga nisbatan 10 deylik. Yoki de x y'ga nisbatan yana 0 olamiz. Kirdik. Ko'rib turganingizdek de farqi bor. Mana birinchi kiritgan komanda 0 ga 0, ikkinchisi 10 ga 0. Yaxshilab ahamiyat beringlar. Enter bosamiz. Enter bosgandan keyin hech qanaqa o'zgarış ko'rmadik. Nimaga? Chunki bizda gorizontal chiziq, gorizontal chizig'i o'zi x o'qini o'zida yotibdi. Chunki x o'qi bilamiz, bu gorizontal o'q hisoblanadi. Shuning uchun gorizontal komandasiga kirganimizda x ga qanaqa qiymat bermaylik, baribir bitta chiziqda yotadi. Shuning uchun kelishib olaylik x bo'yicha, ya'ni gorizontal chizish usulida, ya'ni gorizontal komandasini ichida biz x ga faqat 0 qiymat beramiz har doim. X ga 0, y ga 10 va hokazo. X ga 0, y ga 20, x ga 0, y ga 30, x ga 0, y ga 40. Va shuna qilib davom etib ketaveramiz. Endi instrumentni tugatamiz. Escape yoki da mushkan o'n tarafi. Agar birinchi darsdagi nastroykalarni qilgan bo'lsangiz, mushkan o'n tarafini bosamiz. Mana bizda tugatildi. Yana qaytadan tanlaymiz. Qaytadan tanlash uchun yoki da o'zini bosamiz, yoki da hech qanaqa obyekt yoki instrument tanlanmagan. Shuning uchun mushkan o'n tarafini bossak, bizda oxirgi tanlangan instrument tanlanadi. Ya'ni primaya. Mana ko'rib turganimizdek, komanda panelida ko'rsatib turibdi. Endi ikkinchi komandadan foydalanamiz, ya'ni ver, vertikal ma'nosini anglatadi. Shuning uchun tak v harfini kiritamiz. Enter bosamiz. Endi ko'rib turganingizdek, bizda faqat vertikal chiziq chizishimiz mumkin deyapti. Endi bu usulda bizda yana o'sha 0 ga 0 mana bu yoqda chizildi. Bitta nuqta qo'ysak bo'ldi. Endi x ga 10, y ga qanaqa son kiritmaylik, baribir hech narsa o'zgarmaydi. Mana ishonmasak x ga etaylik. Nechidir son kiritdik, farqi yo'q. Enter bosdik. Bizda yani keyingi joyga qo'yildi, chunki bizda x 10 edi, shuning uchun x bo'yicha 10 da joylashdi. Endi yana xuddi shu holatni takrorlab 10 ga aytaylik boshqa son kiritaylik. Baribir o'sha chiziqda joylashdi. Shuning uchun vertikal komandasining ichida ko'rib turganimizdek y bo'yicha qanaqa kirmat kiritsak ham ahamiyati yo'q. Shuning uchun kelishib olaylik, y bo'yicha faqat 0 ni kiritamiz. X bo'yicha 20, y bo'yicha 0. X bo'yicha 30, y bo'yicha 0. X bo'yicha 40, y bo'yicha 0 va hokazo. 10 tarafini bosib tugatamiz, mushkani yoki da escape. Ana bizda tayyor bo'ldi. Endi buni yaxshilab trenirovka qilamiz bu instrumentni. Bu instrumentni yaxshilab o'rganib olishimiz kerak. Endi bizda hali darsimizni tugatmaymiz. Keyingi instrumentimiz bizda poliliniyani, keyingi instrumentlarni keyingi darslarda o'tamiz, chunki bizda logistik bog'lashimiz kerak, ya'ni bizda bitta instrumentni instrumentdan foydalanish o'rganib olib, shu instrument asosida keyingi instrumentdan foydalanishni o'rganamiz. Shuning uchun hozircha aylana, ya'ni krukdan foydalanish o'rganamiz. Krukni tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek, bizdan so'rayotgan narsasi center kruga, ya'ni krukning markazini kiriting. Yana o'sha birinchi usuldan foydalanamiz, koordinata yordamida x bo'yicha 0, virgul y bo'yicha 0. Enter bosamiz. Mana markaz qo'yildi. Ana endi bizdan so'rayapti radius kruga, ya'ni krukning radiusi. Radiusini 4 deb olaylik. Enter. Mana bizda markazi 0 ga 0 da yotgan, radiusi
to'rga teng bo'lgan qurug'ini chizib berdi. Bu juda ham oson edi. Endi keyingi instrumentimizga o'tamiz. Keyingi instrumentimiz mnogougolnik, ya'ni ko'p burchak. Tanlaymiz mnogougolnikni. Mana bizda tanlandi. Chisla staron, ya'ni nechta tomoni bo'lsin chiziladigan ko'p burchakni. Bizga 5 ta deyishimiz mumkin. Klik 5 sonni yozib, enter tugmasini bosamiz. Endi bizdan so'rayapti, ukazuvchi sentr mnogougolnika. Ya'ni ko'p burchakni markazini ko'rsating. Endi ko'p burchakda qanaqa markaz bo'lishi mumkin? Chizmachilikdan bilamiz, ko'p burchak aylana asosida yaratiladi. Ana o'sha aylananing markazini so'rayapti. Ya'ni ko'p burchakning markazi bo'ladi bu. 0 ga 0 olamiz, ko'p burchakning markazini ham enter bosamiz. Endi bizdan so'rayapti. Zadajte parametr razmeshcheniya. Ya'ni qo'shdi. Vpisanniy v okružnosti yoki da opisanniy v okružnosti. Endi bu nima degani? Bizda ko'p burchagimiz aylanani aylanaga nisbatan ichki yoki aylanaga nisbatan tashqi bo'lishi mumkin. Endi bu yerda komanda vpisanniy bor, opisanniy bor. V ni teramiz. Vpisanniy ni qo'llab ko'ramiz. Birinchi mana V ni terdik, enter bosdik. Endi radius окружности deyapti. Radiusni to'rni belgilaymiz. Ana endi ko'rib turganingizdek, aylananing ichiga joylashdi. Nimaga? Chunki bu ko'p burchak aylana asosida chizildi, ya'ni aylanani o'sha aylananing radiusi to'rga teng edi. I bu ko'p burchak shu aylanaga nisbatan ichki edi. Shuning uchun mana shu aylananing ichiga joylashdi. Endi yana shu mnogougolnikni tanlaymiz. Endi chisla staron tomonlarini soni 6 ta deb olamiz. 6 enter. Endi ukazuvchi sentr mnogougolnik, ya'ni markazini belgilaymiz. Yana 0 ga 0. Endi biza vpisanniy deb oldik. Endi opisanniyni tanlaymiz. O ni teramiz. Ya'ni O enter. Ana endi radius xuddi boyagidek to'r. Ko'rib turganingizdek, mana aylanaga nisbatan tashqi bo'lib joylashdi. Ana endi sizlarga bitta vazifa. O'zi gorizontal chiziqlarni chizishni o'rganib oldik, vertikal chiziqlarni chizishni o'rganib oldik. Sizlar gorizontal chiziqdan 10 qator, vertikal chiziqdan 10 qator chizinglar-da. Har bitta kesishgan nuqtasi, ya'ni har bitta shu chiziqlarni kesishgan nuqtasida mana bu figurani joylashtirib chiqinglar. Har bittasida shunda bizidan oddiy aylanadan 100 ta, ichki ko'p burchakdan 100 ta, tashqi ko'p burchakdan 100 ta. Maslahat beraman, buni uyda takrorlanglar. Oxirigacha yetkazinglar, chunki AutoCAD'da ishlaganimizda bizga baribir ham klaviatura ham mushka orqali foydalanamiz. Shuning uchun tez ishlash uchun shu amallarni bajarishlarni istardim. Endi sal tezroq ishlash uchun yana nima qilsa bo'ladi? Mana biz belgilaganimizda instrumentni bizda chisla staron deyapti-da. Ya ahamiyat bergan bo'lsanglar, katta kichkina belgini ichida 6 soni turibdi. Ya'ni oxirgi kiritgan sonimiz 6 edi. Ya'ni 6 ta tomonida. Esingizda bo'lsa, bu degani po umolchaniyu, ya'ni har doimgi holatda. Bizi 6 kiritmasdan turib, agar 6 kiritmoqchi bo'lsak, bu yoqqa, agar bizda bu yoqda 6 turgan bo'lsa, biz 6 ni kiritmasdan enter ni o'zini bossak, ya'ni hech qanaqa komanda kiritmasdan 6 ni o'zini bossak, bizda 6 ta tomon tanlanadi. Ya'ni ko'p burchakni tomoni 6 ta bo'ldi. Endi markaz so'rayapti, markazni kiritishimiz shart 10 ga 0. Enter. Endi ko'rib turganingizdek, oxirgi kiritganimiz, ya'ni usul qanaqa usul? Ko'p burchak ichkimi, tashqimi? Bizda oxirgi marta opisanniy, ya'ni tashqi edi. Mana O turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda ham xuddi shu, ya'ni qaysi komandada ko'rsanglar, agar shu uch burchak qovushlarning ichida
Qanaq komanda turgan bo'lsa, bu komanda pomalchanyu, ya'ni har doimgi holatdagi komanda bo'ladi. Shuning uchun onu termasdan enter bosishimiz mumkin. Endi radiusni so'rayapti. To'rni teramiz, enter. Ana endi ikkinchi figura ham tayyor. Endi yana mishka bilan tanlash juda ham noqulay, chunki 100 marta tanlab, 100 marta chizish bu juda ham ko'p vaqtni oladi. Shuning uchun buni tanlamasdan turib, yana enterni bossak, yana oxirgi komanda tanlanadi. Yana bizda 6 ta tomon har bitta nuqtamizda tashqi burchak 6 ta tomonga ega bo'ladi. Shuning uchun bo'lmalchani bizani qoniqtiradi, ya'ni har doimgi holatdagi qiymat qoniqtiradi. Shuning uchun enter bosamiz. Ukazitsa center, ya'ni markazini ko'rsatamiz. 20 ga 0. Apisnida, ya'ni tashqi ko'p burchagida o'shaning uchun qoldiramiz mana o. Shuning uchun enter bosib olsak, apisni tanlanadi. Radiusini qiymat bilan kiritamiz to'g'rida. Enter. Ana sizlarga azgincha yordam bo'ldi. Bu men sizlarga bergan zadaniyani obязательно qilinglar. Chunki bu o'zingizlarga yordam bo'ladi. Keyingi darslargacha xayr.